Hozirgi kunda dünya aholisining 4dan 1 qismi Facebook'tan aktiv ravishda foydalanishadi. Do'stlarining rasmlariga like'lar qo'yishadi, yangiliklar o'qishadi va postlar qo'yishadi. Lekin mana shu Facebook, biz biladigan Facebook qanday dunyoga kelgan? Facebook'ning tarixi 2004 yilga borib taqaladi. Mark Zuckerberg Harvard universitetida o'qish davomida o'rtoqlari bilan, guruhdoshlari bilan The Facebook degan saytga asos solishadi 2004 yilda. Bu saytda asosiy bo'lgan maqsadi mana shu universitetlar orasidagi studentlarni bir-biri bilan tanishtirish, bir-biri bilan bog'lanishini osonlashtirish bo'lgan. The Facebook onlayn bo'lgandan keyin 1200 dan ortiq Harvard studentlari The Facebookga yozilishgan va 1 yildan keyin Amerikadagi barcha universitetlar Facebookni ishlatishni boshlashgan. 2005 yilda The Facebook nomi Facebook nomiga o'zgaradi, The nomi o'zgaradi va bu nomda Facebook 200 ming dollarga sotib oladi. 2006 yilda Facebook kompaniyasini sotib olish maqsadida Yahoo kompaniyasi 1 milliard dollar taklif qiladi, lekin buni Facebook qabul qilmaydi. Mana shu yilda 2006 yilda Facebook platformasi nafaqat studentlar uchun, universitetda o'qiydigan studentlar uchun ishlatish mumkin bo'lgan platforma, balki barcha uchun ijtimoiy tarmoq sifatida ochiladi. Bunga registratsiya qilish uchun faqat email kerak bo'lgan xolos. Facebookga registratsiya qilish bepul, chunki ularda keladigan asosiy daromadlari bu platformada yuritiladigan reklamalardan. Va mana shu sababli 2009 yilda Facebook MySpace platformasini ortda qoldirib, dunyodagi eng katta ijtimoiy tarmoqqa aylangan. Facebook kompaniyasi 2012 yilda hammamizga tanish bo'lgan rasmlar va videolar bo'lishadigan platforma Instagramni 1 milliard dollarga sotib oladi. Facebook hozirgi kunda nafaqat ijtimoiy tarmoq sifatida rivojlanyapti, balki ular texnologiyalar va ularni rivojlantirish bozoriga ham kirib borgan. Hozirgi kunda Facebook kompaniyasining qadrlanishi 600 milliard atrofida.